بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Estaizbillah İnna enzellâhu fî leyletil qadr ve mâ adrâke mâ leyletil qadr leyletil qadri khayrun min elfe şehr fenezzelul melâiketi ve ruhu fîhâ bihîn rabbihîn min kulli emr selâmin hiyâ hattâ medlâin fecedin ahmâd. Bu ayetlerini okurken biz siz bilmemiz yola ta'ala kança bir katta mahmet gösterken neydi? Başka ümmetlerge verilmegen, afzalik verilgenliğine şunu veririz. Bu Sûre-i Kerime'ne tavsiyeye giriştiğinden durup bir nasihat varımızı halat edelim ki insaniyet hayatı da sadır olabiyen bir muhim işlerini amalya aşkı boyandan ki şu günlü bayramını nişanlaştık adet sürekirgen. Yani bir maşgul kişilerle duruyen günlere peki kadedir bir müstakilliğimiz peki başka şunu yaşayan muhim bir sanalar böyledi ki şurada kalemlerde kızıl renkli boya koyup bayramlıydı. Yani bir tasavvuf edelim ki insanlar başka bir kesel düşken bu sene bir dert davalamayken bir kesel fayda bulmayken bu sene adamlar bir neçin yüzyılda bu iş boğazını kapanmasından kırılıp gidiyken vakitte bir gün bu sene ki bir ağlamda bir dağrımı öyle tapışken bu sene. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette biz o Kur'an'la kadir keçesi düşürdük. Kadir keçesi, bana şu kadir keçesi sözünde birkaç bir müfassızlar tarif verildi. Bittesi, bana şu tünlü, kadirliliği işare bulup kadir keçesi deyilse, ikinci manası, insanların takdiri yazılabilen kündür aydınlandı. Demek, kaysanızı doğru bulgen deyip, elbette bu tünlü, uluk tünlü ekenliğe işare bulan. Laylatul qadri hayrun min, ve men adrake ma laylatul qadr. Kadir keçesi, kandah günü ekenliğine, hayatdan bilasiz. Sizga nima bildirdi? Alloh taolo qadr kechasi nimaligini qattan bilasizlar deyapti. Agar men sizlarga bu narsani bildirmasam. So'ngra mana shu oyni qanday bir ulug' oy ekanligini bizga bayon qilib, Laylatul Qadri khayrun min alf shahr. Qadr kechasi 1000 oydan afzal. 84 yil yaqin umr. Bu yerda o'tirganlar o'rtacha 60 yil 70 yil yashasam degan rashodda olamiz. 80 ga kelishlik bir antiqa narsa bo'lib qoldi. Kadir keçesi 1000 aydan afzal. Çünkü bu ay, bu tunda Kur'an nazil bo'lgan keça. Bu 1000 ay deyişlikdan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana bir qancha hadislarda vorid bo'lgan. Qadim zamonlarda bir podshohni dedi Rasululloh sallallohu aleyhi ve sellem hikoya qilib beradi. 1000 to'g'li bo'lgan. Har bir to'g'lini har oyda jihodga jo'natadi. Har oyda bitta bolasi shahid bo'ladi. Keyingisini tayyorlardi, jihodga chiqaradi. 1000 oyda 1000 to'g'li shahid bo'lib tugadi. So'ngra o'zi chiqdi va o'zi ham shahid bo'ldi. Mana shu narsani Rasululloh aytib berganida sahobalar taajjubga tushdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu qissani eshitib xalos qilayotgan sahobalarga qarab turib, bundan ham afzal bo'lgan amalni aytaymi? Qadr kechasi Alloh taolodan savob umidida namozda, tasbihda, tahlilda, zikirda qoyim bo'lgan kishini qilgan ibodatining savobi 1000 ta bolasini shahid qilgan podshohning savobidan ko'ra ko'proq bo'ladi. 83 yil, 84 yil tinmasdan ibodat qilgan odam qancha savobga ega bo'lsa, qadr kechasini topgan kishiga undan ko'ra ziyoda savoblar ato qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir kuni Banu Isroil payg'ambarlardan bo'lgan to'rttasi Ayyub, Zakariyo, Huzayqil va Yusha ibn Nun Aleyhisselamlarda aytib turib, bular 80 yil Allohga ibodat qildi, shu 80 yil ichida bir marta ham gunoh qilishmadi dedi. Sahobalar taajjubga kirdi, havas qilishdi. Shunda payg'ambarimiz qadr kechasida qilingan ibodat 80 yil gunoh qilmasdan ibodat qilgandan savobi ko'p bo'ladi dedi. Birodarlar, mana shu kechada o'tirib biz inshaalloh qadr kechasini alomatlar haqida payg'ambarimizdan shunday bir hadislar vorid bo'ladi. Qadr kechasi bo'ladigan kunni quyoshi tog'orani singari chiqadi, issig'i qattiq isitmaydi, issig'i pastroq bo'ladi deb aytadi.
Bugün şunaqa kun bo'ldi agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Inshaalloh mana shu qadr kechasini topish arafasida turibmiz. G'animat birodarlar. Bir yilda bir marta bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ramazon oyining 3-chi 10 kunligida jub kechadan tog' kechaga o'tadigan tunlarni istaylar dedi Rasululloh. Va ko'proq ishoralar mana shu 26dan 27 ga o'tar kechasi degan ko'pchilik ishoralar bor. Inshaalloh mana shu kechada o'turibmiz. Birodarlar, qiyomillayl degani, tuniy deganda biz mashinada ko'zni charchab ketgan bo'lsa ham, katta ochib o'tirish deb tushunmaylik, o'zi qiylanayotgan bo'lsa ham. Hayoli yetti bozorga ketib qolgan bo'lsa ham, namozni tushib deb tushunmaylik. Agar yuragimizdan bir marta xolis Alloh uchun, chin yurakdan subhanallohda bir marta esa shu ham tuniy bo'ladi. Xufton namozdan keyin 2 rakat namoz o'qib uxlab olsak ham tuniy bo'ladi. Albatta ertamaga o'tirish deb turib, bizda tuniy deganda deydi odamlar. Chunki tuniy deganda bir noto'g'ri tushunchalarimiz bo'lib qolgan. Yarim kechaga borganda 12dami, 1dami, 1 soat, yarim soat uxlab olishlik tuniyni yo'q qilib qo'ymaydi biroq. Hayoli bu yoqda, hayoli bu yoqda o'tirib, uraqa tasbih aytgandan keyin odamlar yarim soat damini olib, yana bir xushyob turib tasbih tahlilda bo'lgani to'g'riroq bo'ladi. Demek Alloh taolo bu dinda bizga bir mashaqqat qilmadi. Bu ming oydan afzal bo'lgan tun arafasida o'tiribmiz. G'animat bilaylik. 365 gün uxlaymiz. İşen oraylar. 8 rakatdan keyin tarovadan keyin uyga ketaman deyotgan hisob kitob bo'layotgan bo'lsa kallamizda jich hisob qilaylik. 365 gün qizg'anyapmiz o'zimizdan tunimizni. Bir yilda bir marta qizg'anmay o'zimiz uchun sarflab qo'yaylik. 365 gün televizorda xushalab yotibmiz. Biror kun shu televizorda talog'ini berib, biror kun Alloh uchun bir qoyim bo'laylik. Avvalgi ummatlarda umrlari uzoqligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilgandan keyin Parvardigorim meni ummatimni umrlari qisqa ekan. Ularni ibodat qilishlikka, savob ortishlikka bo'lgan muddati qisqa deganda Alloh taolo mana shu qabr kechasini siz bilan bizga fazilat qilib berdi. 1000 yil yashagan odam birodar 1000 yil gunoh ham qilishlikka xavf bo'ladi. Endi 60 yil yashab turib, 60 yil gunoh qilishlikka xavf turib, 1000 yillik savobni bir kechada beradigan bo'lsa, bu fazilat kimga berilgan? Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam ummatiga yana berilgan. Tanazzalul malaikatu va ruhu fiha bi izni robbihim min kulli amr. Unda farishtalar va ruh robbilarining izni bilan barcha ishlarni tushunadi. Bu oyatdagi ruhdan maqsad Jabroil alayhissalom. Qadr kechasi Jabroil alayhissalom boshligidagi farishtalar Alloh taolo kelasi yilgacha taqdir qilgan ishlaringizni tushadilar. Demak, bir yillik taqdirimizni ko'tarib tushadi birodalar farishtalar. Barakotli qilishlik, to'g'ri yo'lga ketishligini Allohdan so'rashlik mana shu qadr kechasida belgilanadi. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bu shunday kechaki, u tonggacha salom tinchlik bo'lib turadi. Yer yutmaydi, suv bosmaydi, shamol bo'lmaydi. Tong otgunga qadar yer yuzida sakinat, xotirjamlik bo'ladi. Buni birodarlar, Rasululloh ba'zi bir alomatlarni aytgan, shunga qarab umid qilamiz. Lekin haqiqiy qadr kechasi qaysi bo'lganligini Alloh taolo o'zigina biladi. Lekin siz bilan biz shu qadr kechasidan, savobidan umid qilganligimizdan yana umid qilamiz. Parvardigor bizlarni bebahra qo'ymagin. Chunki ertagi tunga kim yetadi deb o'tirgan? Alloh biladi. Keyingi Ramazonga kim yetadi? Alloh biladi. Sahoba ikromlar Ramazon oyi kelganda Ramazonni tutib 6 oy yig'lashgan, Parvardigor ro'zamizni qabul qilgan. Qolgan 5 oyda Parvardigor o'ldirmasdan Ramazonga yetkazgan. Meni ummatim dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ramazonning qanday bir fazilati borligini bilganida bir yil to'liq Ramazon bo'lishligini Allohdan tilagan bo'lardi. Birodarlar o'tib ketdi mana. Bugun 27 ga o'tar kechasi. Mo do'pini yerga qo'yib turishni mulohaza qilib ko'raylik-da. Kecha aytayotgandi Ramazon sentyabrda 1 ga to'g'ri ketdi. Kecha aytayotgandik, ilgari kuni ham emas. Kecha aytayotgandik, qara, bir hafta o'tib ketibdi. Oxir zamonda alomatlardan bittasi vaqtda barakani yo'qligi. Mana 26dan 27 ga o'tar kechasi, mana 27-siga o'tdik. Endi mulohaza qilaylik ozgina. Biz nimaga Ramazon oyini o'tganini bilyapmiz, chunki sanayapmiz kunini. Birodarlar, Ramazondan burun 8 oy o'tib ketdi. Biz uni kunini sanamaganligimiz uchun o'tganini bilmayapmiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu vaqtni g'animat bilib, oxirat diyoriga bir zaxira to'playotgan bandalardan qilsin. Va mana shu umid qilinayotgan qadr kechasida qiladigan ibodatlarimiz husnini qabul qilsin. Va aytadigan narsamizni eng zarari va asosiysi va oxirgisi mana shu o'tirishimizda ixlos bo'lsin.
Agar siz jo'riz yetilaganligi uchun kelgan bo'lsangiz, yo niyatingizni yangilab oling Alloh uchun, yo chiqib ketib qolavering. Yo siz agar men chiqmasam tunakka ko'chada ko'rib turib, ha, tunakka chiqmading deyishmasin deb kelgan bo'lsangiz, chiqib ketib qolavering masjiddan. Eng kamida tunakda o'tirmadingiz bo'ladi xolos. Riyo uchun, xo'ja ko'rsin uchun gunoh qilmagan bo'lasiz. Demek, ihlos bo'lsin. Agar qilayotgan amallar har qancha kichkina bo'lmasin, lekin ihlos bo'ladigan bo'lsa, bu amallarda ajr inshaalloh uzun bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga qadr kechasida va'da qilingan fazilatlarga erishishni nasib qilsin va ihlosni ato qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.